Barcha xabardor bo'lsin, xalqqa bir martalik yordam puli beriladi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Videodan to'liq xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, video roliklarimiz ostiga bir dona like va podpisatsiya tugmachalarini bosib qoldiring. Ehtiyojmand oilalar davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. 2025-2026 yilgi isitish mavsumida ehtiyojmand oilalarga bir martalik 1 million so'm moddiy yordam beriladi. 2025-yil oxiridan, aniqroq aytganda noyabr oyidan boshlab davlat reyestrlaridan kiritilgan ehtiyojmand oilalar uchun ushbu yordamni oladi. Bu reyestrlar qaysi deymizmi? Albatta bunga ham javob bor. Ijtimoiy himoyaga yagona reyestr axborot tizimi orqali bolalar nafaqasi va moddiy yordam oluvchilar, kambag'al oilalar reyestriga kiritilgan oilalar bundan imkoniyatdan bahramand bo'ladilar. Bundan ham muhimi esa mahalla yettiligi tavsiyasiga ko'ra yordamga muhtoj deb topilgan, lekin reyestrda bo'lmagan oilalarga ham shunday bir martalik moddiy yordam beriladi. Moddiy yordam ko'rsatish shu bilan to'xtab qolmaydi. Mahalla yettiligi tomonidan qo'shimcha ro'yxat shakllantiriladi. Bu ro'yxatni shakllantirishda afzallikroq belgilardan oilalar ham bor. Boquvchisini yo'qotganlar, bir yoki ikkinchi guruh nogironlari bor oilalar, nogiron farzand parvarishlayotganlar, uzoq muddatli davolanishga muhtojlar, yolg'iz keksalar va nogironlik bo'lgan shaxslar, bir xonadonda 3 va undan ortiq oila yashaydiganlar, gaz va markazlashgan isitish tizimi yo'q, ko'p qavatli uylarda yashovchi oilalar, mahalla yettiligi tomonidan tartibga solinadigan qo'shimcha ro'yxat umumiy reyestrlarni oilalarda sonining 40% dan oshmasligi kerak. Xalqlar albatta yordam oladi deyiladi xabarda. Eng so'nggi yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, video roliklarimiz ostiga bir dona like va podpisatsiya tugmachalarini bosib qoldiring.